Xamege salom, siz bilan har doim gidek sindoruz. Bugun biz siz bilan xabarlarning va foydalanuvchining so'nggi faolligini so'nggi sekundigacha bilishni o'rganamiz. Demak, bu siz uchun qiziq, albatta buni bilaman. Bu men uchun ham qiziq bo'lgan edi. Demak, ushbu videoda ko'rib turganingizdek, bu hech qanday montaj emas. Videoga yaxshilab e'tibor bering. Har bir narsa sekundigacha ko'rsatilgan. Ko'pchilik buni iloji yo'q deb o'ylash mumkin, lekin men uchun iloji bor. Bu yerlarga e'tibor bermaymiz. Bu yerda blur qilib, shunchaki shaxsiy narsalar yashirib ko'rsatilgan. Ko'pchilik buni ham montaj qilgansan deyishi mumkin. E'tibor bermaymiz. Hamma ham shaxsiy narsasini ommaga ko'rsatishni xohlamaydi. Tushundingiz degan umiddaman. Demak, mavzuga qaytsak, ko'pchilik buni iloji yo'q yoki bu Telegramning o'zidan deb o'ylashdi. Bu mutlaqo Telegramning o'zidan emas. Bu shunchaki 5 yoki 10 daqiqalik mehnat evaziga samara beruvchi usul hisoblanadi. Demak, bizning YouTube'dagi Sindorus kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Demak, videoni tagida ko'rib turgan obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Uning yonidagi qo'ng'iroqchani keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bosib qo'yishni maslahat beraman. Videoni boshlashdan oldin shuni eslatib o'tmoqchimanki, bizning YouTube kanalimizdagi barcha ma'lumotlar Telegramdagi Tigrafus kanali bilan bog'liq hisoblanadi. Lekin shu bilan birga Telegramda ko'proq siz uchun muhim bo'lgan savollarga javoblarni topishingiz mumkin. Chunki har bir yangilik ham YouTube'da video bo'lib chiqavermaydi. Agarda ushbu kanalimga rekomendatsiya orqali ulangan bo'lsangiz demoqchiman. Shunday ekan, Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying. Shu bilan birgalikda sizga Telegram turlari kanalimni ham tavsiya etaman. Agarda sizga Telegram fayllari kerak bo'lsa, albatta bu kanaldan topishingiz mumkin. Demak, video darslikni boshlasak, bizga birinchi bo'lib kerak bo'ladigan narsa bu Telegraf O'zbekiston kanali. Demak, kanalga a'zo bo'lib, qidiruv bo'limini ochamiz. Qidiruv bo'limida esa hashtag yordamida XML deb yozamiz. Demak, XML hashtagi bilan bizga Telegramning o'zbek tili chiqadi va faylni yuklab olamiz, XML faylini. Demak, bu til faylini yuklab olganimizdan so'ng, uning xabarning istalgan joyiga bosib, kontekst menyuni ochgan holda yuklamalarga saqlash tugmasini bosamiz. Endi esa o'zimizning istalgan fayl menejerimiz orqali ushbu XML faylni topamiz. Demak, men S Explorer'dan foydalanganman. Odatda saqlangan fayl download papkaga tushadi. Demak, faylni topdik. Endi esa bu faylni xuddi onlayn sizni o'zgartirish videosidagi kabi Quick Edit dasturida ochamiz. Demak, fayl ochildi. Bu stringlar. Stringlar mingdan ziyod. Demak, bu Telegramdagi ma'lum bir so'zning o'zgartirilgan ko'rinishi. Buni biz o'zbek tilida foydalanishimiz mumkin. Agar bu stringlarga tushunmasangiz, onlayn so'zni o'zgartirish videosini ko'rishni maslahat beraman. Tepada bildirish chiqyapti. O'shanga bosib bemalol ko'raverasiz. Endi esa o'ng taraf tepa burchakdagi 3 ta nuqtani bosib, poiskni tanlaymiz va poiskka xuddi quyidagidek 2 dona h va 2 ta nuqta va 2 dona m harflarini kiritamiz. E'tibor bering, videoga 2 dona h, 2 ta nuqta va 2 dona m. Demak, poisk tugmasini bosamiz. Demak, bizga natijalarni ko'rsatadi. Tepadagi strelkalar yordamida natijalarni birin-ketin o'tkazib ko'rishimiz mumkin. O'ng taraf tepa burchakdagi strelkalar. Demak, o'tkazib ko'ramiz hammasini. Bizga keraklisini qidiramiz. Demak, bu yerda format bannet yunchilni topdik. Endi bu yerda format better bannet yunchil chiqdi. Demak, salgina teparoqqa e'tibor beramiz. Bu yerda format date at time. Endi esa o'zgartirishni boshlaymiz. Xuddi shu videoda ko'rsatilayotgan joyda foiz belgisini qo'yamiz va 3 raqamini qo'yamiz va dollar belgisini qo'yamiz
esa S belgisini qo'yamiz va joy tashlab qoldiramiz. Demak, endi pastroqqa e'tibor beramiz. Pastroqda turgan format day 12 hour, ya'ni 12 soatlikda biz 12 soatlikda qanday vaqtni ko'rishimiz. A pastda esa formatdir day 24 soatlik. Demak, bu yerda ikkita nuqta qo'yib SS harflarini qo'shamiz. Umuman olganda deyarli hammasiga oxiriga SS harflarini qo'shib chiqamiz. Tepadagi birinchi o'zgartirgan narsamizdan tashqari. Tepadagi birinchi o'zgartirgan narsamiz bu foydalanuvchining chiqib ketgan vaqti hisoblanadi. So'nggi faolligi. Demak, hammasini o'zgartirib chiqamiz. Demak, ushbu o'zgartirish jarayonida hech qanday xatoliklarga yo'l qo'ymaslikka harakat qiling. Va shu o'rinda sizga eslatib o'tmoqchimanki, video sizga yoqayotgan bo'lsa, like hamda obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, a'zo bo'lish tugmasini bosib qo'ydingiz degan umiddaman. Ushbu o'zgarishlar bizga sekundlarni qo'shishda yordam beradi. Demak, hammasi tayyor deb o'ylayman. Ha, aytmoqchi bir nima esdan chiqdi. Quick Edit dasturini video ostidagi link orqali yuklab olishingiz mumkin, agarda sizda mavjud bo'lmasa. Video opisaniyasiga e'tibor bering. Demak, hammasini tugatdik deb ham o'ylayman. Tepadagi fayl ikonkasini bosish orqali endi esa faylni saqlaymiz. Ya'ni сохранить как. Va bizga ochilgan oynadan saqlash papkamizni tanlaymiz va сохранить как'ni bosamiz. Plus tugmachasini bosib, endi esa nom kiritamiz. Demak, yana bir eslatma, ushbu men edit qilgan sekundli faylni, ya'ni til faylini video opisaniyasidagi kanaldan topishingiz mumkin. Link berilgan. Endi esa yana Telegramga qaytamiz va biz taqlagan faylni, biz edit qilgan faylni biron joyga yuborib ko'ramiz. Deylik, Tigrafuz botga. Demak, yuborish skriptga tugmasini bosamiz, fayllar bo'limiga o'tamiz va sekund o'sha faylimizni yuboramiz va yuborilguncha kutamiz. Endi esa bu xabar oynachasini istalgan joyga bosamiz va kontekst menyuni ochamiz. Demak, tarjima faylini tatbiq etish tugmasini bosamiz va bu yerdan tilni tanlaymiz. Demak, birinchida turgan biz tanlagan til. Lekin hozir misol uchun ko'rsatish uchun men bu yerda ingliz tilini tanladim. Ingliz tilida e'tibor bersangiz, bu yerda sekundlar yo'q. Endi esa xuddi shu amallarni bajargan holda o'zbek maxsus tilini tanlaymiz va endi bu yerda e'tibor bersangiz, sekundlar mavjud. Endi esa yana bir bor haqiqat bo'lish uchun link orqali rasmiy tilni o'rnatib ko'raman. Demak, e'tibor bering, bu yerda rasmiy tilni o'rnatganimda rasmiy til link orqali o'rnatiladi. O'rnatganimda u yerda sekundlar yo'qolib ketadi. Ko'rib turganingizdek, til almashgach sekundlar yo'qolib ketdi. Demak, sekundni ko'rishingiz uchun ushbu o'zingiz tuzib chiqqan yoki da men yuborgan faylni o'rnatishingiz kifoya. Bu sekundlar istalgan joyda ko'rinadi. Demak, hammasi joyida. Biz tuzgan fayl to'g'ri chiqdi. Endi esa Telegram guruhida любой foydalanuvchining Telegram guruhingizga qachon qo'shilgani va soniyasigacha bilib olishingiz mumkin. Bu oson. Demak, bir necha kun oldin bir kishi ushbu Telegram jamoasi guruhida so'ragan edi, ushbu narsani qanday qilsam bo'ladi? Bu Telegramga bog'liqmi degandi. Yo'q, bu Telegramga bog'liq emas. Bu istalgan klientingizda bo'lishi mumkin. Buni hattoki rasmiy klientda ham amalga oshirishingiz mumkin. Biz tayyorlagan, ya'ni men tayyorlagan yoki o'zingiz ushbu videodan o'rganib tayyorlagan XML faylni o'rnatgan holda. Demak, Telegramdagi Tigrafuz kanaliga obuna bo'ling va biz bilan bo'ling. Telegramda
Tigrafus. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Video yoqgan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, obuna bo'lishingizdek qo'ng'iroq tugmasini bosing va kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, boshqa kommentariyalarda reaksiyangizni bildiring. Va bundan tashqari tepada chiqayotgan bildirgi va video oxirida chiqadigan tavsiya qilinuvchi videolarga katta e'tibor qarating. Bizning kanalimizda siz uchun muhim narsalar mavjud. Siz bilan Sindoruz bo'ldi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.